Biz, xususan O'rta Osiyo xalqining bolalari, yoshligimizdan suv parilari haqida faqat ertaklardagina eshitganmiz. Keyinchalik esa qaysidir adibning asarlarida ushbu suv xilqatlarini baliqchilar qo'lga olgani va ular bilan gaplashgani kabi kichik-kichik to'qimaga asoslangan hikoyalarni o'qiganmiz. Ammo suv parilarini ishonchimiz komilki ko'rmaganmiz va aniq ayta olamizki, siz ham ko'rmagansiz. Turfa olam, bugungi videorolikni har doimgiday sizning yuborgan maktublaringiz asosida yaratishga qaror qildi. Demak, suv parilari. Tarixiy yozma ma'lumotlarda biz jahon tarixiga asoslangan holda gapirishga harakat qilamiz. Ilk marta suv parilari so'zi 12-asrda Britaniya orollariga tegishli bo'lgan qo'lyozmalarda uchraydi. Shotlandiyalik rohiblar dengiz bo'yida bir gala odamga o'xshash, ammo pastki qismi baliqnikiday qora tangachalar bilan qoplangan erkak va ayol suv jonzotlarini ko'rganini yozishgan. Irlandiya va Shotlandiyada suv parilarini ko'p asrlar davomida kuzatib kelishadi. Ko'rgan odamlar ularni faqat qora tangachalar bilan qoplanganini, ayol suv parilarini esa sochlari ko'k rangda bo'lganini yozishgan. Ana shu yozma manbalar hozirgi Gollivud filmlaridagi suv parilarining qiyofasini yaratilishiga asos bo'lmoqda. Shotlandiya va Irlandiyada ulardan shu darajada qo'rqishadiki, hatto yosh bolalarga dengizga yoki suvga yaqin borsa, hozir seni suv parisi olib ketadi deya bolalarni qo'rqitib qo'yishadi. Biz ulg'aygan O'rta Osiyoda esa suv parisi so'z o'rniga hammangiz yaxshi bilasiz, shum kampir yoki yalmog'iz kampir so'zi ishlatiladi. Endi faktlarga bir-birdan to'xtalamiz. Suv parilarini aniq ko'rganlar yoki chala isbotlangan voqealardan biri 1826-yil iyulda Panamaning g'arbida joylashgan David shahrida sodir bo'lgan. U yerda bir emas 12 ta dengizchi uncha katta bo'lmagan kemada baliq ovlagani ketganda suv parilarini ko'rishadi. Shundan keyin ular, ya'ni suv parilari haqida shunday afsona qolgan. Ularning kemasi dovulga duch kelib ag'darilishiga oz qolganda suv parilar kema atrofida paydo bo'lgan. Aytishlariga qaraganda suv parilari cho'kayotgan kema yonida yoki katta to'lqin kemani ag'darishiga oz qolganda kemalar yonida paydo bo'lishar ekan. Buni esa dengizchilar shunday izohlashadi. Suv parilari cho'kayotgan baliqchilarni yeyish uchun keladi. Ammo hozirgi aytadiganimiz bu fikrlarni mutlaqo aksi bo'ladi. 12-asrda Suffolk shahridagi Ortful kasrining sohibi suv parisini tutib, 6 oy mobaynida uni faqat suvda saqlagan. U esa faqat baliq yegan, boshqa hech qanday go'sht mahsulotini iste'mol qila olgan emas. Endi zamonamizdagi gap-so'zlarga navbat keldi bizningcha. 1967-yil Kanada sohillari yaqinida odamlar delfin dumli ayolni bir emas ko'p bora ko'rishgan. Bu haqida hatto matbuotda ham jar solingan. Ammo uni suratga olishning imkoni bo'lmagan yoki u umuman bo'lmagan. Keyingi tasodif 2002-yil Zimbabveda suv omborida ishchilar bilan sodir bo'lgan. Ishchilar suv omborini qo'shimcha qazish paytida belidan pastki qismi baliqqa o'xshash katta bir yoqimsiz ayolni ko'rishgan. Qizig'i shuki, bu ma'lumotni Zimbabve bosh vaziri Nkomo janoblari ham qo'llab-quvvatlagan. Ammo ular ham faqat og'izda bu gapni aytishgan xolos. Isbot yo'q. Eng ishonarlisi, Isroilning Kiryat Yama shahri yaqinida 2009-yil bo'lib o'tgan voqeadir. Odamlar sohil yonginasida, odamlar cho'miladigan joyda haqiqiy suv parisini ko'rishgan. Bu gap juda shov-shuvlarga sabab bo'lib, Kiryat Yamaga sayyohlar dunyoning barcha mamlakatlaridan yopirilib kelishi bilan yakunlandi xolos. Hatto shahar ma'muriyati uni suratga olgan odamga 1 million dollar mukofot ham va'da bergan. Biroq natija yo'q. O'nlab fotograflarning uyqusiz suvga qarab o'tkazgan tunlari befoyda bo'ldi. Suv parilari haqiqatan mavjudligiga insonlar ishonadi. Sizchi? Mavzuga hali qaytamiz. Turfa olamni kuzating. Qiziqarli axborotlar siz bilan.